ko'pincha g'alati bir tush ko'raman tushimda negadir har doim tishlarim to'kilib tushadi bu tushning ta'biri qanday bo'lishi mumkin va umuman islom dinining tushni ta'bir qilish holatlariga munosabati qanday tush albatta inson hayotidagi hayotining ajralmas bir qismi hisoblanadi tush ko'rmagan odam yo'q ko'pchilik tush ko'radi va hokazo bu to'g'risida demak har xil gap so'zlar tushunchalar bor islom nuqtai nazaridan tushga qaraydigan bo'lsak albatta bu muammo qur'oni karimda ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadisi shariflarida ham muolaja qilingan qur'ondagi yusuf surasi boshidan oyog'igacha tush ko'rishdan boshlanib orada ham tush ko'rish ma'nolari bo'lib ana shunga bag'ishlangan bir suradir payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomning o'zlari ko'p tush ko'rganlar tush to'g'risida ko'pgina hadislar aytganlar jumladan tushning ta'biri to'g'risida ham bir qancha hadis shariflarni aytganlar ana shu hadis kitoblariga qaraydigan bo'lsak bu to'g'risida alohida boblar ham bor biz e, yozib oxiriga yetkazgan hadis va hayot nomli silsila o'ttiz to'qqiz yuzdan iborat kitobning bir yuzi ham tush va amsonlar haqida degan nomni olgan ana shu kitobimizda e, demak tush to'g'risidagi islomiy ta'limotlarni qo'ldan kelganicha jamlab tartibga solib vatandoshlarimizga dindoshlarimizga tushuntirishga harakat qilganmiz albatta tush e, to'g'risida qisqacharoq ma'lumot beradigan bo'lsak uch xil bo'ladi birinchisi ya'ni ulardan bit, bittasi almoyi aljoyi buzuq tushlar u shaytondan bo'ladi ikkinchisi o'sha şər shart sharoitlari vujudga kelgan paytda bir bashorat ishorat sifatida qabul qilinadigan tushlar ham bor uchinchisi insonni uyg'oqlik paytida ayniqsa uyqudan oldingi suhbatlari o'ylagan fikrlari xayoliga joylab olgan turli hodisalarini tushida davomini ko'rish holatlari ham bo'ladi ana shu e'tibordan demak faqat bir xil tush u bashorat tushi ma'nosini e, demak qabul e, qilib o'shani ta'bir qilishga o'tadi yomon tush ko'rgan odam uyg'onib ketgandan keyin chap tarafiga uch marta tuflaydida ollohdan panoh so'rab tushini hech kimga aytmay yuradi chunki hadislarda kelganicha tushni aytilsa birinchi ta'bir qandoq bo'lsa o'sha yoqqa qarab buriladi yaxshi tushni ham aytadigan bo'lsa ilmli odamlarga yoki o'zi uzu yaxshi ko'rgan o'zini yaxshi ko'radigan odamlarga aytish kerak chunki ilmli odam va yaxshi ko'rgan odam doimo tushni yaxshilikka yo'yishga yaxshilikka ta'bir qilishga o'tadi va inshaalloh uning oqibati yaxshi bo'ladi degan umid bo'ladi shu bilan birga tushni ko'rganida hech narsaga qaramasdan ta'bir qilish ham joiz emas balki tushning ta'biri to'g'risida o'zining shart şer sharoitlari bor jumladan tushni demak haqiqiysi o'sha bashorat bo'ladigani kishi tahorat bilan yotgan bo'lsa o'ylamagan narsasi tushiga kirsa kun bilan tun demak oralari yaqinlashgan paytlarda tong chog'ida ko'rgan tushlar demak ana shu ta'birga loyiq tushlar hisoblanadi shu bilan birga tush ko'rish mavsumi va boshqa ko'pgina omillar ta'bir qilishda o'zini demak ta'sirini o'tkazadi bu to'g'risida demak ma'lumotlar juda ham ko'p alohida kitoblar ham bor hattoki mani e, kitoblarim orasida tush ta'birlari to'g'risida katta katta ikkita jildlik kitob ham bor bunga o'xshagan narsalar nihoyatda ko'p shuning uchun tush ko'rgan odam haligi aytganimizdek yomon tush ko'rgan bo'lsa darhol uyg'onishi bilan chap tarafiga uch marta tuplasinda allohdan pano so'rab tushini hech kimga aytmay yursin yaxshi tushini demak o'zi yaxshi ko'rgan odam yoki ilmli odamga aytsin ana shunisi yaxshi bo'ladi lekin tush hamma narsaga bog'liq tushga qarab ish qilish kerak degan ma'noni ham tushunib qolmaslik kerak tush juda bo'lganda bir alomat ishorat ma'nosida bo'ladi xolos